davomida xalqining iste'dodli vakillari tomonidan yaratilgan, avloddan avlodga o'tib, sayqallanib, boyib kelgan nomoddiy madaniy merosimiz o'zbek oilasi ma'naviyati, samimiyati, badiiy estetik didini namoyon qiluvchi yorqin ko'zgudir. Nomoddiy madaniy meros tushunchasi milliy urf-odatlar, marosim va an'analar, bilim va ko'nikmalarni, shuningdek, ular bilan bog'liq jihozlar hamda madaniy makonlarni aks ettiradi. Mustaqillik yillarida milliy qadriyatlarimiz, nomoddiy madaniy merosimizni to'plash, muhofaza qilish, ilmiy jihatdan chuqur o'rganish va jahon miqyosida keng tanitishga katta e'tibor qaratildi. Hujjatli filmlar yaratilib, yangi risolalar chop etildi. Hududga xos nomoddiy madaniy meros obyektlarini o'rganish, tasniflash, ularning ro'yxatini tuzish, merosni o'zida saqlovchi va yetkazuvchilarni aniqlash maqsadida respublikamizning Farg'ona vodiysiga uyushtirilgan ilmiy ekspeditsiya jarayonida ko'plab ma'lumotlar to'plandi. Audio, video va foto materiallar tayyorlandi. Xalq ijodi shu xalqning donoligi, san'ati mahsuli. Yosh avlodni yuksak ma'naviyatli, barkamol inson qilib tarbiyalashda, milliy qadriyatlarimizga bo'lgan e'tiqodini shakllantirishda nomoddiy madaniy merosimizning o'rni beqiyos. Madaniy merosning ijrochilik san'ati yo'nalishi xalq ijodiyotining musiqa, raqs, tomosha san'ati kabi janrlardan iborat. Katta ashula yoki patnis ashula Farg'ona vodiysiga xos yirik ashula yo'li va o'ziga xos ijro uslubi. Ikki yoki undan ortiq xonanda tomonidan cholg'u jo'rligisiz, galma-gal aytiladi. Katta ashula ijrochiligida badiha uslubidan keng foydalaniladi. Katta ashula ijrochisi ustoz shogird maktabini o'tagan, shariat qonunlari va ijrochilik an'analariga tayangan, keng diapazonli, baland ovoz va mahoratga ega bo'lishi lozim. Baland pardalarda ijro etilishi, katta avjlar mavjudligi, so'zlarning tinglovchilarga ravon yetib borishi va ta'sirchanligi katta ashulaga xos bo'lib, uning yovvoyi maqom, yovvoyi ashula, yakkaxonlik kabi janrlari mavjud. Farg'ona vodiysiga uyushtirilgan ekspeditsiya jarayonida maqomchilar ansambli a'zolaridan katta ashulalar yozib olindi. Çeviri ve Altyazı M.K.
Bedat ya Rabbi.
Sen de dur, kör gel, geldi
Yavi
sen kireler kılayın. Rımal çenge anciri tügüp şireler kılayın. Sen kıramın yavru bölsen nimeler kılayın. Örgüler kol ginem geç geninde uzun bilayın. Sen kıramın yavru bölsen nimeler kılayın. Örgüler kol ginem geç geninde uzun bilayın. Ah aki canım yavru. So'zga chechan momolarimizning fayzli xirgoyalari, onalarning allayu ulanlari, to'y marosimlaridagi yor-yor, ulan, laparlarni eshitmay o'zbek xalqining ma'naviy qadriyatlarini tasavvur qilish qiyin. Xalq ijodiyotining qadimiy janrlaridan biri bo'lgan lapar ijrochiligi san'ati o'zining boy tarixiga ega. Lapar to'y marosimi, xalq sayli, hashar kabi yig'inlarda yigit va qizlar tomonidan tarafma-taraf bo'lib, dialog shaklida ijro etiladi. Lapar kuylari, ohang va usullari ishchil an'anaviylik asosida avloddan avlodga o'tib kelmoqda. Qachon kelar ekanlari ko'zlari suzugim. Namangan soyiga tushdi uzugim. Qachon kelar ekanlari ko'zlari suzugim. Kelsa kela qolsinlar ko'zlari suzugim. O'rgilay jonimning sadosi o'sha uzugim. Kelsa kela qolsinlar ko'zlari suzugim. O'rgilay jonimning sadosi o'sha uzugim. Oh aka jonim yavra. Canaki canım yavru, canımning sadağısı uşar zıgım. Ahaki canım yavru, canaki canım yavru, canımning sadağısı uşar zıgım. Canımning sadağısı uşar zıgım. Şahımardan tağlarda yirmegen kavre, yirmegen kavre. Orqasidan chaqirsam qaramagan yo'rey qaramagan yo'r. Shohmardon tog'larida yirmagan qor yirmagan qor. Lapar qo'shiqlari to'y marosimiga shodlik, musiqiylik va jonlilik bag'ishlabgina qolmay, yosh yigit va qizlar o'zaro so'z va hozirjavoblikda bir-birlarini sinab ko'radilar. Laparga munosib javob bera olmagan ishtirokchi yengil kulgu ostiga olinadi. Farg'ona vodiysiga uyushtirilgan ilmiy ekspeditsiya jarayonida nomoddiy madaniy merosni o'zida saqlovchi va yetkazuvchilardan ko'plab laparlar yozib olindi. Vapodarim bor, ay vapodarim bor. O'ynang qizlar, o'ynang ko'rgani keldim. Sizlar bilan davron surgani keldim, ay surgani keldim. O'ynang qizlar, o'ynang ko'rgani keldim. Sizlar bilan davron surgani keldim, ay surgani keldim. Hasdi voldan qaramang, boshim yalon boshim, ay boshim yalon bosh. Açsangiz atmasangiz qoshim qalam qoshim, ay qoshim qalam qosh. E pasdi voldan qaramang, boshim yalon boshim, ay boshim yalon bosh. Oy açsangiz atmasangiz qoshim qalam qoshim, ay qoshim qalam qosh. Qoshim qaraligi qora qalamdan, ay qora qalamdan. Menga oshiq bo'lganlar dog'i alamda, ey dog'i alamda. Qoshim qaraligi qora qalamdan, ey qora qalamdan. Menga oshiq bo'lganlar dog'i alamda, ey dog'i alamda. O'ynang qizlar, o'ynang ko'rgani keldim. Sizlar bilan davron surgani keldim, ay surgani keldim. O'ynang qizlar, o'ynang ko'rgani keldim, ko'rgani keldim. Sizlar
Kızlar bilen de vural sürgen ekildim ey sürgen ekildim. Bizni köçe tor köçe volga vatadı ey volga vatadı. Her ötkende signalini çalıp atadı ey çalıp atadı. Bizni köçe tor köçe volga vatadı ey volga vatadı. Her ötkende signalini çalıp atadı ey çalıp atadı. Orkasından karasam uzun yavrum, uzun yavrum. Mırza tire vergide yaşaydı canım, yaşaydı canım. Orkasından karasam uzun yavrum, uzun yavrum. Mırza tire vergide yaşaydı canım, yaşaydı canım. Oynan kızlar oynan görgene geldi. Sizler bilen de vuranı sürgen ekildim ey sürgen ekildim. Oynan kızlar oynan görgen ekildim, görgen ekildim. Sizler bilen de vuran sürgen ekildim ey sürgen ekildim. Sürgen ekildim ey sürgen ekildim. Çiraylı Gülmen. Yazdı nimetinden faydalanıp parası cemaat hocalığını bakıp okullukta girip üşenip var burası kelteyi yeken misiniz? Askiye, dünya halkları içinde fakatgina o'zbeklarga xos bo'lgan milliy san'atdir. Hajivning badihagoylik asosida, ko'pchilik ishtirokida va musobaqa ko'rinishida jonli tashkil etilishi boshqa xalqlarda uchramaydi. Askiya juda katta hayotiy bilim, ko'nikma va ijodkorlikni, farosat, aql-idrok, savollarga o'rinli, munosib javob berishni talab qiladigan so'z o'yinidir. Katta davralarda tortisha oladigan askiyachilar zamondoshlarining hayoti, ishi va kundalik turmush tarzida uchraydigan hodisalar, kamchilik va nuqsonlarni samimiy, ochiq ko'ngillik bilan, do'stona, o'tkir kulgu va xajf ostiga oladilar. So'zga chechan, hazil mutoyibaga moyil, topqir kishilar ma'naviy musobaqasi bo'lgan askiyachilik san'atining 50 dan ortiq shakllari aniqlangan bo'lib, ular qatoriga qofiya, bahrubayt, o'xshatdim,
Rabiya, gulmisiz, rayhonmisiz, bulbulmisiz? Bo'lasizmi? Aytishuv kabi turlari kiradi. Bahodir aka, Absala. Chaqirib sana. E chaqirib borsam uyda turmaysan. Tavba, Absala. Yo'q Absala. O'zing ham turganda kelmaysan. Absala. Jon Absala. Hozir ko'zim tushib qoldi. Paypaxta ham teskari kiyib olsan. Ya Absala. Jon Absala. Qo'polangda oyoq orasiga ham qararsan. İyi Absala. Jon Absala. Tugmani ham boshqa yerga qadamsan. Absala. Jon Absala. Boshqa yerga qadaganimni ham bilibsan. Absala. Jon Absala. Kommunal to'lovdan bir so'm qarzim yo'q. Kecha to'polanda meni gazimni uzib ketibsan. Ah, pulini to'layapsizmi? Absala. Jon Absala. Hisobingga o'tishsin. Men ketgandan keyin o'zing ham shilanka tiqib premiya qilib olsan. Professional ijroga asoslangan ushbu janr avloddan avlodga ustoz shogird an'analari asosida asosan og'zaki ravishda o'tib kelmoqda. Bugungi kunda Marg'ilon, Qo'qon, Andijon, Namangan viloyatlarida askarchilik maktablari faoliyat yuritmoqda. Kishining ruhini ko'taruvchi, ma'naviy g'alabalar sari chorlovchi askiyani xalqimiz sevib eshitishi bejiz emas. U aytuvchi va tinglovchilarga cheksiz zavq-shavq baxsh etadi. Hozir javoblikka, badihagoylikka yetaklaydi. Respublika xalq ijodiyoti va madaniy ma'rifiy ishlar ilmiy-metodik markazi tomonidan 1992 yildan boshlab askiya san'atini saqlab qolish, qayta tiklash, kelajak avlodga yetkazish va targ'ib qilish maqsadida an'anaviy ravishda askiyachi va qiziqchilarning respublika ko'rik tanlovi o'tkazib kelinadi. Afsana. Odamga o'xshaydi, bilmaysan. Absala. Jon Absala. İçimizde en çıralısı şu düşen bir şembe sen. Absala. Jon Absala. Bugünün kıyamını korma Absala. O'zbek xalq o'yinlari azaldan ajdodlarimiz madaniy hayotining ajralmas qismi sifatida e'zozlab kelinadi. Xalq madaniyatining eng qadimiy ko'rinishi bo'lgan o'yinlarda insonning turmushi, mehnati, tajribasi, kurashi va yutuqlari o'z aksini topgan. Shu bois asrlar davomida xalq o'yinlari avlodlarni tarbiyalashda hayot maktabi vazifasini o'tab kelmoqda. O'zbek xalqi orasida o'yin iborasi bolalarning oddiy ermak o'yinlaridan tortib, merganlik, chavandozlik, dorbozlik va boshqa maydon tomoshalarini o'z ichiga oladi. Respublika xalq ijodiyoti va madaniy ma'rifiy ishlar ilmiy-metodik markazi tomonidan muntazam ravishda xalq tomosha san'ati va milliy o'yinlari respublika festivali o'tkazib kelinadi. Festivalni tashkil etishdan maqsad ham badiiy havaskorlik san'atini rivojlantirish, o'zbek xalq tomosha san'ati va milliy o'yinlarini tiklash, yoshlarning boy ma'naviy merosimizga bo'lgan qiziqishlarini yanada oshirishdan iborat. Tomosha avvalida kattalar dorbozlarga oq fotiha beradilar. Dorboz 10 kilolik langarni ko'tarib, muvozanat saqlagancha dorga ko'tariladi. Dorbozning dor ustida o'zini erkin tutishi, turli akrobatik mashqlar ko'rsatishi barchaning ko'nglida havas uyg'otadi.
o'zbek xalqining betakror samimiyatini o'zida aks ettiruvchi urf-odat va marosimlar. Xalq og'zaki ijodimiz qadimiy madaniyatimizning go'zalligini namoyon etuvchi ko'zgudir.